Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli o'zbegimning mart va jasur o'g'lonlari. Sizlarni 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ota-onangiz, rafiqangiz, farzandlaringiz baxtiga doimo sog'-salomat bo'ling. Kanalimizga a'zo qizlar va ayollar nomidan ham ushbu tabrigimizni qabul qiling. Bugungi video lavhamiz orqali shou-biznes vakillarining askar liboslarida va askarlar bilan tushgan fotosuratlarini sizlarga taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. E'tiboringiz uchun rahmat.